Do'stlar, bugungi uyimiz Samarqand shahar Marhabo hududidan bo'ladi. 2 xonalik uy mana shu domda joylashgan. Demak, bu novostroyka g'ishlik dom. 4 etajlik mansard bilan, даже 5 etaj podval bilan 6 etaj hisoblanadi. Oldida mana shunday chiroyli detskiy plashadkalar bor. Mo'ljal bu yerda Evrazia restoran 5030 Lavash Center'dan kirsa ham bo'ladi. Yangi dom 77 seriya hisoblanadi. Oldingi eski 77 planirovkadan bo'lgan, 77 seriya planirovkasidan juda ham chiroyli remont qilingan. Hozir kirib ichkarilarni ko'ramiz. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Do'stlar, 3-chi etajga ko'tarildik. Podyezdni ko'rsatib o'taman. Toza podyezdlari mana. Mana shu xonadonimizning kirish eshigi. Yangi eshik qo'yilgan. Uyimiz polnisda yangi remont. Hali hech kim yashagani yo'q. Bismillahir rahmonir rahim. Hol qismi prixoja, remontlar juda ham chiroyli bo'lgan. Devorlarimiz aboyda, mana bu yerga oyna qo'ygan mana. Ayoqdagilari kafel yopishtirilgan. Kirish joyimiz prixojaga mana shkaf qo'yilgan, elektromontajlar yevro bo'lgan. Patologlarimiz ham shakl qilib aboy qilingan ustalar. Uyimiz g'ishlik dom, yangi dom, yangi domni 77 seriyasi bu. Eski domlardan emas, yangi domlar. Xuddi eski 77 ni planirovkasidan bo'lgan bir xil. Bu yerda bitta zal bo'ladi, bunisi spalniya, hammomlar, razzeni sanuzullarimiz tomonda 6 metrlik veranda i oshxonasi bor. Hozir mana shu spalniyadan boshlab ko'ramiz. Demak, uyimizga xonalarga eshiklar mana shunday oq ranglik, yaxshi eshiklar qo'yilgan. Devorlarda aboy moyishi. Polimiz laminat, parketni televizor uchun montajlar qilingan. Bu yerda ham patologlarimiz shakl berilgan. Radiatorlar qo'yilgan, dux kontani katyol uyimizda. Hamma xonada deraza bor, guluxo xonalar yo'q. Mana jalyuzi pardalar qilingan, deraza romlarimiz aqua plastdan. Endi keyingi xonalarni ko'ramiz. Bu yerda sanuzulni bitta ko'rsatib o'taman. Alohida qilingan, bu hammom bo'ladi. Vanna qo'yilgan, devorlarimiz kafel. Portishkalar bor. Patologlar plastik, bir de radiator qo'yilgan. Pol qismi ham kafelda. Bunisi hojatxona hisoblanadi, mana. Vitishka ishlab turibdi mana. Zalda tomosha qilamiz mehmonxonamizni. Mana shunday, ranglar juda ham yaxshi, aboylari. Patolog ham oq rangda mana. O'rtasi natijni qilingan, el ustida qilingan bu yerda. Televizor uchun mana shu yerda mana montaj qilingan antennalarigacha, kabellarigacha bor. Televizor ilish kerak faqat. Bu yerda ham radiator bor, mana derazasi. Bo'ldi, mana shunday ko'rinishda. Oshxonamizni mana shu yerdan tomosha qilamiz. Demak, oshxonamiz kuxonni garniturlar qo'yilgan, fartuklarimiz kafelda, suvini yoqib ko'rsataman. Priskontrol qo'yilgan, doimo suv bor deyishdi. Mana suv bor ekan. Bu yerda gaz plita vetishga o'rnatilgan. Xolodilnikni joyi mana. Stiralkaga joy qo'ygan mana shu yerda mana. Pollari mana shunday. Patologini ko'rsataman. To'g'rimizda 6 metrlik veranda do'stlar. Mana. Haqiqiy 77 seriya mana shu bo'ladi. Patologlar mana shunday ko'rinishda. Buni 3 xona qilsa ham bo'lasdi, uydagilar qilmagan ekan. Buni kuxna ham shuni mana shu joyga chiqarilsa, u tomon ham bitta desk komnata bo'lardi. Bu yerda ovqatlanish uchun joy qilsa bo'ladi. Bu yerda ham televizor uchun montaj qilingan mana. Ko'rishingiz mumkin. Stol stul qo'yib, ovqatlanadigan stolovka qilsa bo'ladi. Deraza romlarimiz mana verandaniki ham akvadan jalyuzi pardalari qo'yilgan. Bu yerda kichikroq xonacha bor. Bu kotelni hisoblanadi. Demak, bu yerda dux kontani kotelni suribdi. Kladovka qilib foydalansangiz bo'ladi, mana joy bor. Polka qilinsa, bonka, sumka, shunaqa narsalarni saqlash mumkin. Mana shu uyimiz. Manzilni qaytarib o'taman. Samarqand shahar Marhabo hududi, Mo'ljal Evrazia restorani 5030 Lavash Center'dan kirsa ham bo'ladi bu yerga. Yangi g'ishlik dom, 4 etajlik uyimiz 3-chi etajda. Podvalimdan 5 etaj hisoblanadi. Uyimiz rasrochkaga ham sotiladi. Qisqa muddatga 43.500 dollardan savdosi bor. Agar kim puli yetmasa kutib tura oladi bemalol.
3 oydan 6 oygacha rasrochka qilib berar ekan. Marhamat, qiziqqanlar telefon qilamiz, fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'lamiz. Videoga bir dona like bosib, kommentariy yozib qoldirish esdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun katta rahmat.